bo'lmaydi. O'zi nimaga bunday bo'lyapti? Kirmasligim kerak edi-da bu yerga. To'xta, shahs qayerga ketyapsan? Nima? To'xta, bu yerdagi narsalarni ko'rmaymizmi? Mana bu yerdagi narsalarni olmaymizmi hech bo'lmaganda? Yo'q, olmaymiz. Bo'ldi, yetadi. O'zi amakimni boshini ko'rganimdan keyin o'zi hamma narsa dabdala bo'ldi, boru. O'zi sani gapingga bekor kiribman. Nimaga? Men nimadir qildimmi? Ha, sen kiraylik deding. Kiraylik demaganingda bunaqa narsalar bo'lmasdi. O'zi nimaga sen gapingga quloq solaman? Ha, mayli. Hech bo'lmaganda to'xta. Nima? Nimaga yugurib yuribsan asabimga o'ynab? Nimaga jahl qilyapsan tushunmadim. Politsiyaga aytaylik deyapman. Politsiya eshigi ochiq ko'rmayapsanmi? Bu yerga menimcha politsiya ketgan. Undan ko'ra eshigini yopib qo'yib ketgan yaxshi, tushundingmi? To'xta. Eshigi ochiq bo'lsa, bo'lishi kerak ichkariga. Ichkarida yo'q, ha, nima qilishim kerak hozir? Nimaga bunday jahl qilyapsan menga? Axir meni aybim emas-ku ichkariga kiraylik deganim. Nimaga bunday jahl qilyapsan? Axir yaqin do'st-ku biz. Yaqin do'st biz, lekin bilmadim. Hozir men aytmoqchi bo'lganim, amakimni boshini ko'rganimdan keyin kayfiyatim buzildi. Eng yaxshi amakim edi. O'zi bitta yagona amakim bor edi. Afsusdaman, lekin endi bilganim yo'q-da, mana mataylabdan qilganim yo'q-ku. Xo'p, mayli, hozir men dam olishim kerak. Ha, lekin ata kimdir gapirsa, o'zim yorib tashlayman, xo'pmi? Shahs menga bemalol gapirishi mumkin. Bo'lmasa mayli. Mayli, bo'lmasa men ketdim. Xo'p, mayli. O'zingga qara, uzr so'rayman lekin amaking uchun. Mayli, amakim uchun uzr so'rasang, mayli, o'zing bilasan. Amakisini juda ham yaxshi ko'rar ekan-ku. Juda ham yomon zarba berdim-da. Yaxshi. Barcha narsa reja asosida ketmoqda. Juda ham ajoyib. Shunchalik ham laqma bo'ladimi odam? Вообще, hayronman. Tushunmadim. Nima qilyapsan bu yerda? Udem yaxtımda udul blok gigamdı. Mayli, vaqtga o't. Bidatida kuchi yapmadı udumdan badamda da. Xo'sh, nima qilishim kerak? Tamot bugün kezi men tutun quloq olib kelganman. Quloqma nima bo'lganda ham. Mayli, boraman. Lekin bugun kechqurun hech kim bu qishloqqa hujum qilmaydi, tushundingmi? Bo'ldi xudoyin. Bugun ketgan hech kim bu qishloqqa hujum qilmaydi. Katta rahmat, sizni kutaman kechqurun. Mayli. Davay bu yerdan sur, hech kim ko'rmasin seni. Tunda o'zimizni bazamizda uchrashamiz. Tushundingmi? Xo'p, bo'ldi xudoyin. Davay tezroq ket. Yaxshi.